Assalomu alaykum. Bu videoda biza Robloxdagi Minecraftdagi Roblox. Короче, Robloxdagi kompotdan qochar ekanmiz. Let's go. Qochmaymiz. O'yna tuzuklik qilib turamiz. O'zgina men ko'p gaplashmayman. Shuning uchun videoni tomosha qiling. Let's go. Ha, bu parkur ekan. Parkur. Endi tushundim. Birinchi marta o'ynayapman-da men bu kartani. Oldinlari boshqa karta o'ynardim. Endi tushundim. Hayron bo'ldim, Minecraft o'shanga kiruvdim. Lekin men tezroq yurishga harakat qilaman, lekin bu xavfli bo'lishi ham mumkin. O'zim uchun zarar, shuning uchun sekinroq yurmayman, lekin videoni cho'zmaymiz. Nima bo'ldi? Bo'pti, bu karta bo'lmayapti, bu karta. Xayr.